Yana Jo'rayev qulay nuqtaga joylashadi. Biroz avval eshitgan hushtakimizni yana eshitamiz. Mana yana bir standart darvozabon ham borgan. Darvoqe, xo'sh, zarba va qanday gol! Surxon so'nggi soniyalarda gol urib ketyapti. Juda ham chiroyli gol. Tur goli bo'lishga da'vogarlardan biri akrobatik usulda gol uryapti. Kuchli zarba va darvozaga mixlab qo'ydi. Mana ko'ring. U qadar o'xshamadi. Aslida standart muvaffaqiyatsiz chiqqan edi. Lekin o'sha jonli devordan keyin yo'nalishi o'zgargani aslida Surxonning foydasiga bo'lib chiqdi. Chinedu mana bunday zarba yo'lladi. Chiroyli gol albatta. Va aniq yuqori to'qqizlik tomonga yo'naltirdi. Bu omad ham kerak albatta bunday zarbada. Endi emotsiyalarni yashira olmadi.